Rozi bo'luvchi insonga beriladigan samaralarning yana biri dunyoviy samaralardan biri. Bu insonga xotirjamlik beriladi. Biz gaplashayotgan narsa bu insonga xotirjamlik, dunyo rohati va dunyo lazzati beriladi. Ularning shiori bor. Ular qanaqa shiorda yashaydi? Ular aytadiki, "Likayla ta'sau ala ma fatakum wa la tafrahu bima atakum." Alloh taolo solih bandalarni zikr qilib aytadiki, "Likayla ta'sau ala ma fatakum." Ular o'tgan narsaga norozi bo'lmaydilar, afsus chekmaydilar va keladigan narsaga ziyoda darajada xursand bo'lib ketmaydilar. Har bir narsani Alloh taolaning qadaridan va undan deb biladilar. Xuddi boya aytilgandek, buyuk zotdan sodir bo'lgan har narsa buyukdir. Sevgili zotdan sodir bo'lgan har narsa sevgilidir. Bu insonlar xotirjamlikda yashaydi. Bu insonlar munosabat qilganida biladiki, Robbul alamin bilan munosabat qilganini. Bu insonlar shikoyat qilmaydilar. Bu insonlar o'ziga o'xshagan insonga Alloh taolaning ustidan shikoyat qilmaydi hayotini. Ya'ni bir inson ikkinchi insonga hayotini shikoyat qiladigan bo'lsa, buni botinni qaraydigan bo'lsak, ya'ni buni ortini qaraydigan bo'lsak, buni ortida inson Robbisidan shikoyat qilmoqligi bor. Ya'ni inson qaviy, ya'ni Robbul alamin ustidan oddiy bandaga shikoyat qilgan bo'ladi. Qaviy zot ustidan, kuchli zot ustidan, kuchsiz bo'lgan zot ustidan, kuchsiz bo'lgan zotga shikoyat qilgan bo'ladi. Olim va o'ta bilimdon bo'lgan zot ustidan ojiz va johil insonga shikoyat qilgan bo'ladi va hokazo. Shuning uchun bunaqa tomonlama juda ham e'tibor berishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni har bir narsada Robbining hikmati borligini biladi. Har bir narsada bu insonlar xohlasin-xohlamasin dunyoda xotirjamlik, baxt va saodatda yashadilar. Inshaalloh. Sahobiylarning siyratiga qaraydigan bo'lsak, Xubayr ibn Adi. Bu kishini mushriklar asir qilib olishadi. Qatl qilinishdan bir necha daqiqa oldin soqollarini to'g'rilayman deb bir kichkina bir pichoq so'raydilar. U kishiga beriladi. Mana shu vaqtda ya'ni mushriklarning bitta yosh bolasi Xubaybni oldiga kelib qoladi. Xubaybni tizzasiga o'tiradi. Boyagi bolachani onasi ko'rib larzaga keladi. Xubayb bu inson ayolning ko'ziga qarab o'qiydi ma'noni, ya'ni biladi, aytadiki, qo'rqayapsizmi dedi. Men bu bolaga bir nima qilmoqligini qo'rqayapsizmi dedi. Shunaqa deb aytadilarki, la af'aluhu shay'an inshaalloh. Inshaalloh mana ishni qilaman dedi. Xubayb bir necha daqiqadan keyin qatl qilinadi. Jonini qutqarib olsa bo'lar edi. Lekin mana shu qatli ham Alloh taolaning qadaridan deb bildi. Bu narsaga rozi bo'ldi va boyagi bolaga biron bir ma'noda yomonlik yetkazganlari yo'q. Mana shu ruhiyatda yashaydigan Xubaybning bir hayoti. Bunaqa insonlar juda ham ko'p. Rozi bo'luvchi insonning samaralaridan yana biri rozi bo'ladigan inson at-talawun deyiladi arab tilida. Ya'ni bir turlanishlik bo'lmaydi. Bu inson sobit bo'ladi. Bu insonning qalbi bilan yuzi bir xil bo'ladi. Bu insonning niqobi bo'lmaydi. Alloh taolo aytadiki, "Wa minan nas man ya'budu Alloha ala harf." Insonlarda shunaqa insonlar borki, faqatgina manfaat yuzasidangina Alloh taolaga ibodat qiladi deydi. Ya'ni ala harf degan ma'no arab tilida voqelikdan tushuntiradigan bo'lsam, tasavvur qiling, mana shu kursiy bo'ladigan bo'lsa, kursidan tashqarida emas, kursida ham emas, mana shu yerga o'tirgan bo'ladi. Na yoqda emas, na bu yoqda emas. Bu yoqda emas. Ya'ni ular abidul afiya degani bo'ladi. Ular ofiyat, tinchlik, xotirjamlikning ofiyat, tinchlik, xotirjamlikning bandasi. Ular dinni tijorat deb biladilar. Dinga tijorat sifatida qarashadi. Agarda ularga manfaat yetadigan bo'lsa, ular dindor, ibodati bor, yaxshi ham gapiradi. Agarda ularga manfaat yetmaydigan bo'lsa, ular yuz o'giradi. Shuning uchun rozi bo'ladigan inson har bir narsada rozi bo'ladi. Ibodat qildimi? U ibodatning halovatini topadi. Ibodatning mashaqqatini ko'rdimi? Rozi bo'ladi. Rozi bo'lgach, u halovatini topadi. Shuning uchun bunaqa insonlarda sobit qadamlik bo'ladi. Fudol ibn Ayyozning hayotiga qaraydigan bo'lsak, u kishini insonlar bir martagina tavba qilgach kulganlarni ko'rishgan ekan. Farzandlari vafot etgan kuni tabassum qilgan ekanlar. Shunda atadhak fi hadha al-mawtin ey Fudayl, mana shunaqa o'rinda ham kulasizmi deganlarida Robbim rozi bo'lgan narsaga men ham roziman degan ekanlar. Tasavvur qiling, Robbim rozi bo'lgan narsaga men ham roziman degan ekanlar. Subhanalloh.
Mana shu o'rinda savol bo'lishi mumkin. Payg'ambar alayhissalomning o'g'illari Ibrohim vafot etganda payg'ambar alayhissalom, ya'ni innal qalba la ihsan va innal aymal al-ayna la tadma deganlar. Va la naqulu illa ma yurdi robbana. Albatta ko'z yoshlanadi, qalb xafa bo'ladi, ammo Rabbimiz rozi bo'ladigan so'zlarni o'zga so'z so'zlamaymiz deganlar. Shunda savol tug'iladi, ulamolar aytadi, endi joyga kelganda aytib qo'yamiz. Nimaga mana bu joyda Fudul ibn Ayyazning roziligi Allohning qadaridan, payg'ambar alayhissalomning roziligidan ustunmi degan savol bo'lishi mumkin. Yo'q dedi ulamolar. Aytadiki, yo'q. Birinchidan payg'ambar alayhissalom musharriya, ya'ni shariatni bizga joriy qilib ko'rsatib beruvchi zot. Agar Rasululloh shu gap gapirganlarida hammamiz gapirishimiz kerak bo'lib qolardi. Bu gap gapirmasak musibat kelganda ayblab qo'ygan bo'lardik, bir muzni ma'lumot qilardik. Ikkinchidan payg'ambarlarning qalbi shu darajadaki, ular bir vaqtni o'zida Alloh taolo bilan munosabat qiladi, bandalar bilan munosabat qiladi. Ularning qalbi keng bo'ladi, mahzunlikni ham, kenglikni ham, ya'ni xursandchilikni ham sig'diradi. Lekin Fudoyilning qalbi nima qildi? Faqatgina xursandchilikni sig'dirdi. Lekin Fudoyil aytdilarki, Robbim rozi bo'lgan narsaga men ham roziman dedilar. Shuning uchun juda ham e'tiborli bo'lishimiz kerak bo'ladi. Yuqorida aytilgandek, rozi bo'lmoqlik, Alloh taolo bandasi rozi bo'lmoqligi bu sabab emas. Bu mukofot bu. Modomiki bu mukofotdan ko'ra butun borliqda undan katta mukofot yo'q ekan, demak bunga eltadigan har qanday amal eng buyuk amal bo'ladi. Nima uchun? Chunki bu amal eng buyuk mukofotga olib bordi. U nima amal edi? Bu albatta inson Alloh taolaning qadaridan, uning qismatidan, hayotidan rozi bo'lmoqligi. Shuning uchun insonni shayton ovlaydigan bo'lsa, o'zining ikkita tuzog'i bor. Bittasi shahvat, ikkinchisi g'azab bo'ladi. Inson g'azab qilganida Robbisini rozi qilmaydigan so'zlarni gapirib qo'yar ekanmiz. Robbisini rozi qilmaydigan so'zlarni gapirib qo'yar ekan. Inson shahvati kelganida ba'zan Robbisi rozi bo'lmaydigan amallarni qilib qo'yar ekan. Alloh taolo o'zining Robbisiga muvaffaq etsin. O'zi rozi bo'ladigan amallarni biz uchun oson qilib qo'ysin. Yuzimizni dunyo oxiratiga yorug' qilsin. Barchalaringizga sihat salomatlik, Alloh taolodan rozilik so'rab qolamiz. Paskin dasturining kelasi sonida sihat salomatlikda efir orqali ko'rishishlikni Alloh taolo nasib etsin. Eshitganlarimizga amal qiladigan o'zining rozi bandalaridan qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.